qaysi bir banda mol dunyoga o'ch qo'ysa, shuni orqasidan quvadigan bo'lsa, u mol dunyo uni o'ziga qul qilib oladi. Mol nima desa, pul nima desa, shuni qiladigan bo'lib qoladi. Birovni aldagin, ko'payaman desa aldaydi. Birovni haqqini urgin, ko'payaman desa, birovni haqqini yeydi. Palonchiga zulm qilgin, men ko'payaman desa, uni ham zulmni qiladi. Ya'ni mol dunyoning muhabbati barcha buzg'unchiliklarni, axloqsizliklarni bosh bo'ladi. Endi molni ushlab olgandan keyin bermay yursa nima bo'ladi? Baxil bo'ladi. Dunyoda o'ta baxillikdan ko'ra yomon dard yo'q. Ya'ni ma'naviy dard, qalb dardi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki, la yastami'u fi jawfil mu'mini al-iman wash-shuh. Mu'minning ichida deydi payg'ambar alayhisolatu vasallam aytadilar. Mu'minning ichida iymon bilan o'ta baxillik jam bo'lib turmaydi ekan deydi. Yo unisi bo'lish kerak, yo bunisi bo'lish kerak. Ana zakot bergan odam o'z ixtiyori bilan, birov majbur qilmaydi, o'z ixtiyori bilan pulidan, hayvonot boyligidan, ziroat boyligidan, yana boshqa boyliklardan nisobga aytgan bo'lsa, ma'lum qismini chiqaradi-da, o'zi olib borib beradi. Mana shu ishi bilan qalbidagi baxillik balosidan qutuladi. Saxiylarni safiga qo'shiladi. Ana qalbda iymon bilan jam bo'lishi mumkin bo'lmagan bir dardni davolanadi. Beryapti-da, o'zini ixtiyori bilan ibodat deb niyat qilib oborib beryapti. Bu haqiqatdan katta bir jasorat hisoblanadi. Ana shunday o'ta baxillik dardidan shifo topganlik hisoblanadi. Ana qalbni zakot davolashini ma'nosi shu. Qalbni poklashini ma'nosi shu. Axloqni sayqallashining ma'nosi shu. Shuning uchun zakot bergan odam do'zaxdan saqlanishi jannati bo'lishiga va'da qilingan. Sayujannabuhal atqo allazi yu'ti malahu yatazakka deydi Alloh taolo. Do'zaxdan chetda bo'ladi bir taqvodor bandayki molini berib zakot qiladi. Molini zakot qilib berib do'zaxdan chetlab qoladi. Ana zakot qandek ulug' bir ibodat hisoblanadi. Zakot avval aytib o'tganimizdek dinimizdagi 5 rukndan biri. Iymon va namozdan keyingi 3-chi rukn hisoblanadi. Zakot shunday bir ibodatki, uni Alloh taolo Qur'oni Karimda 27 ta oyatda namoz bilan qo'shib zikr qilgan. Aqimis solata va tuz zakat. Allazina yuqimuna solata va yutuna zakat. 27 ta oyatda namoz bilan zakot birin-ketin zikr qilingan. Mana bu zakot qanchalik ahamiyatga ega ekanligini yana bir bor ko'rsatadi. Shariat mu'min musulmonlardan qiladigan talabi bir necha xil bo'ladi. 3 xil bo'ladi. Birinchi xili ta'abbudiy deyiladi. Mana bu ishni qilasan deb buyuradi, nima uchun qilayotganini bilmaydi. Hikmati yo'q. Foydasiga ko'zi yetmayapti, lekin bajarish kerak. Qurib, Xudoning buyrug'i bo'lgani uchungina bajaradi. Bo'lmasa orqasidan bir keladigan foydasini ko'zi ko'rmayapti. Asrlar osha birov ko'rmagan ham. Mana shunaqa shariatni talabini
talabi ta'abbudiy deyiladi. Faqat ibodat uchungina, ya'ni Allohga bo'ysunish uchungina qilinadi. Boshqa bir foydasini ko'rish yo'q. Bunga ulamolarimiz haj ibodatida tosh otishni qilishadi. Boradi toshni otib keladi. Minodan yuradi, qiydanadi, masofaga yetadi, qilinch bo'ladi, buyruqga o'xshab bir qanchasi o'ladi. Ostin ustun bo'ladi, oyog'ini ostida qoladi, tosh otadi. Shu. Nima uchun? Alloh buyurgan uchun. Mana shu ibodat haqiqiy ibodat bo'ladi. Chunki bu yerda boshqa narsani ko'zlamayapti-da. Faqat Xudoning buyrug'i bo'lgani uchun qilyapti. Boshqa ibodati bo'lsa, aytadi, roza bo'lsa, ha, Xudo xolasa sog' bo'laman, rozani tutsam deydi, palon bo'laman, pisam bo'laman, hikmati bor deydi. Namoz o'qisa, ozoda bo'laman, unim bo'ladi, bunim bo'ladi degan orqasidan keladigan foyda, ko'zlanadigan foyda bor. Haligi ta'abbudiy ibodatda bu yo'q. Shunda qilaveradi. Bu haqiqiy ibodat bo'ladi. Chunki oraga tushadigan g'arazgo'y narsa yo'q. Xos Allohning buyrug'i bo'lgani uchungina bajariladi. Ikkinchi bir talablar bor, unda ibodat yo'q, talab bor. Savob ham yo'q, niyat ham yo'q. Lekin shariat qilasan deydi. Misol uchun birov bir odam ikkinchisidan qarz oladi. Qarzdorga shariatning buyrug'i berasan, bermasang do'zaxga bo'lasan. U qarzni oborib berishni niyat qiladimi, qilmaydimi farqi yo'q. Oborib berish kerak. Savob ham yo'q unga, niyatni ham shart qilmaydi. Majburiyati qarz oldimi oborib bersin. Oborib bergandan keyin rahmat aytmasam uning ishi. Qarzni so'kib kech qolding desa ham haqqi bor. Lekin talab shariat talab. Mana shuni qiladi. Birov-birovning molini tortib olsa ham talab shu. Agar o'zi olib bermasa, mahkama zo'rlab kuchi bilan tortib o'zini qiynab olib beradi. Zakot ibodatida shu ikki narsa qo'shilgan. Allohning buyrug'i ibodat ma'nosi ham bor. Haliginda birovga pul olib berish ham bor. Ana shu xususiyati bilan zakot boshqa ibodatlardan ajralib turadi. Ham ta'abbudiy tarafi bor, ham talabiy tarafi bor. Ana shundan bu ibodat ikki tarafini jamlagan ajoyib bir ibodat hisoblanadi. Hozirgacha biz zakotni alhamdulillah fiqh bobida ko'rsatilganiga qo'limizdan kelganicha amalimiz bor. Hozir bizdan ayniqsa Ramazonda ko'p so'rashadi zakotda. Qancha chiqaraman? Xo'p. Birovda pulim bor edi, qarzga olganida shuni zakotni hisobidan kechib yorsam bo'ladimi? Akam kambag'alrog'ida zakotimdan unga mashina olib bersam bo'ladimi? Debdi kecha bittasi internetda keldi savol. Shunga o'xshagan savollar. Ya'ni bermoqchilar qana qilib beray. Iloji bo'lsa bir ish qilsam-da o'zimga qaytsa shu degan ilinj bor. Haliga qarzini ustidan kechib yorsam bo'ladimi degani shu. O'zi qarzini ololmay yuribdi u. Bermayapti u odam. Shuni deydi. Pul o'zimda qolsa-yu unga borib qarzimni kechdim zakotdan deb qo'ysam bo'ladimi deb so'raydi. Shunga o'xshagan narsalar. Undan nariga o'tganimiz yo'q. Lekin hozir biz o'rganayotgan ruhiy tarbiya ilmi chuqur ketadi. Bir qismini hozir ko'rdinglar. Bir qismini hozir men aytib berdim. Ikkinchi qismi endi mana shu ruhga, qalbga bog'liq holatda zakotni beruvchini odoblarini joriy qiladi, zakotning oluvchini odoblarini joriy qiladi. Zakot beruvchi zakotni berayotganda bo'ynidagi Allohning farzi bo'lib turgan ibodatni ado etishni niyat qilish kerak. Ha, men boyman, balonchi yalang'oyoqqa karam ko'rsatyapman deyishga haqqi yo'q. Men bandaman, Xudo menga mol berdi, molim ko'payib, ichiga kambag'alning haqqi qo'shilib qoldi, shuni egasiga olib berishim kerak deyish kerak.